Hola. Oldingi ochgan votimiz bor-u, o'shani davom etkizib ketganda ichidagilarni o'chirib tashladim. Qaytadan siyosat qilib o'tirmaydi. Faqatgina mana bu my votni G12 translate bot qildim va mana bu tokenlarni olib qo'yaman shu yerdan. Xohlasanglar eski botga qaytaman, yangi bot ochib oldim shu yerdan. Shura. Shu joyga tikildinglar? Nima tashlaganiz? Qaror qilib. Nima tashlaganiz, kim? Ko'rdingmi, yetkinlikni? Bildim, hamma yetib keldim. Davom etsak bo'ladimi? Xo'p, bizga mana shu joyda so'z start bosganda so'zlar ro'yxatini chiqarish kerak edi, to'g'rimi? Tillarni ro'yxatini.
Ham joydan man ho ikki joy soldim va mana shuni ichida menga bitta interfeys kerak bo'lsin. Nimaga kerak ekan shuntiraman. Sezgan holda hamma tillarni o'sha epeyda o'qib turib keyin chiqarishimiz kerak, to'g'rimi? Mana shu joyda send messejini, yuboradigan messejimizni mana shu joyda olib kelishimiz kerak. Xullas, send message deb shu yerda yozardik esinglarda. Mana shu joyni o'zida biza yangi servis orqali olib kelamiz mana shu joyga. Ha, shunday. Mana bu send message qaytaradi. Mana funksiya, qayerda show. Shaka. Va mana shuni ichiga men update deb yuboraman. Endi shu implement oladigan klassini yarataman va implement qilaman g12 bu manda avtomatik metodlarini qaranglar nimaga degan savol bordi. Mana shu joyda man endi G12 translate service mana bu yerga servis ochaman va new qilib mana shu joyda olib qo'yaman, to'g'rimi? Mana servisimni nuqta sh
show language ga man mana bu yerda kelgan update ni yuboraman shu yerda. Interface orqali. Qaranglar, bu nima qaytaradi menga? Mana, ko'rasizlar? Tayyor messejni menga hosil qilib beradi. Mana shu joyda endi execute qilaman va send messejni. Va bu mana trackga tushiradi. Hozir men qaranglar, shu language'ga borsam, mana через interface orqali menga mana bu kerak bo'lsa, mana bu metodimga keladi. Ha? Qaysi biriga? Bunga? Hozir iloji bo'lsa tushunaringlar, hali qilinadigan ish ko'pda, bitta darsni to'liqligicha bu bo'yicha o'tib ketishni xohlamayman. Ko'radigan mavzuyimiz ham borda. Davom etamizmi? Qaranglar. Metodim show language ichiga man argument sifatida update keladigan messejni beraman. Va bu menga tayyor bo'lgan messejni qaytarish kerak. Mana bu joyni o'zida va endi yangi message yaratib olib. Berib olishim kerak. Mana shu joyda. Xo'p, buni set chayta desina men update'ni o'zida olaman. Get message'ni get chayta desina olaman. Xo'p. Bizda set nuqta markdown. To'g'rimi? Qaysi? Да? Кайсы? А, карай. Умей. Мана бу жерде бизе сервис ба ярата алдык мен де. New color. Бунга түшүндүк, туура? Сервистен мана бу жерде карайк, сервис нукта. Через методге мана бу интерфейс аркылуу мана interface orqali biz mana bu implement olgan klassimizga murojaat qilamiz shu yerda. Implement vazifasi mana bu metodni bizga override qilib yaratib beradi, avtomatik ravishda yaratib beradi. Tushundingizmi? Xo'p, davom etsam bo'ladi. Mana shu joyda men nimani tillarni olib kirishim kerak edi, to'g'rimi? Bu get language-mi? Shunaqamidi? Xo'p, qaranglar, biz o'tgan safar internetga bog'langan holda nima edi, o'sha yuzlarni olib kelgandik sizlardan.
mana bunda ekzempl sifatida ko'ringan edi. Xo'p, endi biz shuni qaraylar. Yana bitta interfeys ochib oldim. Bu menga o'sha API ga bog'langan holda hamma tillarni olib kelib berish kerak. Xo'p. Buni implement qilaman. Get interface. Joyga men URL'ni bera olaman. Va bu menga tillarni ro'yxatini qaytarib berish kerak. Uje internetga orqali API'ga bog'langan holda tillarni ro'yxatini olib kelib berish kerak shu joyda. Mana bu servisda metod ishlagan. Buni qarasanglar, mana o'tgan safargi yozganlarimizni qayta mana shu joyda olib kelib qo'yaman mana shu joyda. Xo'p, endi bizda URL o'zi kelmoqda. O'chiramiz. Get URL. Xo'p, bu yerga kelamiz. Endi bizda person emas, bizda nima qaytaradi? Hop, string qaytaradi, to'g'rimi? Bundan string. Faqat endi bu yerda nomlanishini ketdim. Joyda qaraylar. Xo'p. Mana bu oldim-ku, hamma tillarni mana shu joygacha oldim, to'g'rimi? Shu HTTP klient bog'lanish, qaysi URLda ma'lumotlarni to'liqlikcha olish, qaytadigan response, ya'ni javobi entity to'liq jadval ma'lumotlari va ichidagi sahifaning ichidagi kontent ismini olish, to'g'rimi? Mana shu va string builder ga yig'ib olish, har bir qatorni o'qish uchun va har bir qatorni API'dan byte array ko'rinishida bu yerda o'qib olish. Har bitta qatorni. Xo'p. Xo'p. Yo'q. Androidda mana bu bizga o'z HTTP klient o'rtada internet bilan bog'lantirib, shu vazifasini bajaradi. Androidda bu narsa permission orqali bajariladi. Permission ochiladi. Shu orqali biz tayyor liblardan foydalanib turib, bizga ma'lumotlar yozmaydi.
tayyor retrofitni volley degan kutubxonalar bor, bizaga tayyor list yoki obyektni qaytarib beradi bizga internetda bo'ladi. Aytmoqchiman, o'sha volley retrofit ikki kutubxonalar bor-ku, bizaga tayyor sifatida beradi. Shuni ichida mana shu struktura endi qarang, HTTP client o'sha yozilsa, HTTP client ichida ham o'zini nimalar bo'ladi, tushunasizmi? Nima qilay, tushunmadim. Mana shu joyda bizaga mana bu to'lig'icha listlarni o'sha tillarni ro'yxatini qaytarib beradi. Mana bu. Joyda tillarni hamma ro'yxatini olindi. Men qayta o'sha metod orqali mana qayta berib yubordim. Xo'p, endi qaranglar. Mana bu joyda bizda tillarimizni ro'yxati chiqadi, shuni to'g'rimi? Hozir bitta shu joygacha mana bu joyda biz ko'rdik. Siyot qilib tillarimizni ro'yxatini chiqarishni dedik, to'g'rimi? Bitta konsol orqali kelyaptimi yo'qmi, shuni tekshirib ko'ramiz hozir. Xo'p, mana bu joyda nima xato beribdi? Mana shuni hozircha yopib qo'yamiz. Menyu tamiz. Va chatamiz. Hozir konsol orqali bizaga o'sha hamma tillarni ro'yxatini chiqarib berish kerak edi. Hozir mana bu xatoga e'tibor bermanglar. Bizlar javob qaytarmadik-ku mana bu yerda. Tekstda hech qanaqa bo'sh deb aytyapti hozir mana bu joyda. Ha, mana bu joyda tillarni ro'yxati hammasini olib keldi mana bu joyda. Shu yerda O'zbekiston yo'q. Xo'p. Davom etamiz. Bizaga mana shu joyda tillarni ro'yxatini olib kel deb turdi. Endi biz qanaqa usulda qilmoqchi edik? Battlarni qilmoqchi edik, to'g'rimi? Nima qilmadik? Xo'p, bizaga bizaga tillarni ro'yxati keldi shu yerda, to'g'rimi? Bizlar battlni hosil qilish uchun qanaqa ssilkani ko'rib chiqsangiz, siz Telegram bot bo'yicha mutaxassis bo'lib chiqasiz. Yaxshilab e'tibor bermagansiz. Inline necha o'rgatgan o'sha? Rasm qanaqa jo'natish? O'shalargacha o'rgatgan. Hajmi qancha? Faqatgina sal bitta-bitta bo'lim-bo'lim qunt qilib o'rganish kerak o'sha joyni. Men tashlaganman. Tashlaganman? Qaranglar. Ola, davom etaylik. Xo'p. Yaxshi ketyapmiz. Xo'p. Set mana bu belgilanishi kerakligini true qilib qo'yamiz va mana bu yerda set resize o'zini tek nimasi bo'yicha bizaga iterator beradi. Xo'p, ikkinchi set sek. Mana bu keyboard. Mana ko'rasizlar, ichiga list, keyboard, row berish kerak. To'g'rimi? Mana shu joydaman. List Bro.
mana shu joyda keyboard browser bo'ladi. Keyboard browser-ga add qilsak mana. Bu list degani mana bu ko'rib turgan nimalarimiz bor-ku? Buttonlarimiz. O'shalarni listida. Ha, mana keyboard row bitta to'liqligicha masalan bitta ikkita qo'ysa bo'ladi. Xuddi shunday. Aslida yaxshi bo'larkansiz. Xo'p. Mana bu joyda keyboard row berish kerak, to'g'rimi? Qaranglar. Xo'p. Men keyboard row o'chaman va ichiga keyboard row'ni beraman. Mana shu joyda keyboard row'ga add qilsanglar, mana bu yerda string bersanglar bo'ladi. Bizga hozir string berishni o'zi yetarli mana shu joyda. Ha? Yo'q, hali endi beraman. Hozir mana bu string hali hech narsa qilmayapman, prozrachniy bo'lib turibdi. Endi beraman. Qaranglar. Biz hozir fillarni ro'yxatini qanaqada chiqaramiz? 4 ta row qilib chiqaramizmi yo 3 ta? Beshtadan ustun qiladigan bo'ldik, hozir shunda 4 tadanmi yoki 3 tadanmi? 4 tadan qilamiz, ha? Ha, xo'p, shunday. Hozircha qaranglar, 4 ta qila qo'ydik. Mana shu joyda bitta ochaman va mana bu stringsni ga chiqaraman. Va mana shu joyda men
chiqar kursni beraman buni. Mana bu joyda men har safar kirayotgan payt new de mana buni qaranglar mana bu joyda mana buni ichiga yozib qo'ygan ekanman de har safar kirganda new qilyapti-da qo'shyapti-da mana shu yerda sal xato ketdi mana bu yerda qaranglar bitta bu sirada mana bu joyga tushundinglar mana bu tillarni olib kelyapti to'g'rimi mana bu servisga murojaat qilib tushundinglar mana bu joyda qarayman o'sha adresga murojaat qilib urlni beryapman argumentga manga bu list o'sha nimalarni ro'yxatini qaytarib beryapti mana bu joyda listlar orqali tillarni ro'yxatini olib kelyapman shu joyda to'g'rimi keyin mana shu joyda mana bu bizada o'sha pastda button chiqib turibdiyu mana bu ko'rinishda shundan foydalanish uchun o'zini replika bor markup degan nimasi bor tayyor obyekt klassi bor biz unga mana bu resayz qilmasak u katta bo'lib ketardida o'zi bu shu kichkina o'zini tekst hajmi bo'yicha bizaga kichkina battonlarni hosil qilib beradi ha bilsanglar shishali nima bordiyu mana airline keyboard marku bizaga o'sha nimasini ta'minlab berar ekan mana pastda chiqmaydida shisha ichida bo'lib chiqadi yozuvni tagida xuddi o'sha unday qilsa ham bo'ladi endi kimga qanaqa lekin mana bu airlineda sal xavfsizlik anchagina ta'minlasanglar bo'ladi sizga ta'minlasanglar bo'ladi ho'p davom etamiz mana bu ko'rdinglar o'sha rolarni ro'yxati to'rttadan biza joylashtirdik bu har bitta rol man ro'yxat stringni keldi manga hamma tillarni ro'yxati mana shu joyda keyboard rolga har safar kelgan stringlar ro'yxatini qo'shib bordim va shart berdim qachonki to'rtta bo'lib qolganda manga o'shani qo'shdi oxirgisini qo'shdi va yangi qator ochib yubordi bu shuning uchun mana bu joyda bu pastga tushib ketadi mana bu pastga tushib ketadi va set keyboard qilib mana bu hamma rollarni berdim messejni set qanaqa buttondan foydalanayotgan bo'lsam shuni ichiga qiymatini berdim send message mana bu bizaga yuboriladigan mana barcha tillar ro'yxati bilan mana chiqarib beryaptiyu shuda mana send message yangini ochib olaman mana barcha tillar ro'yxati va man oxirida keyboardni chiqishini ta'minlab beradi endi man nima qilaman qaysiki tilni bosganimda xuddi shunday tanlab bo'lgandan keyin o'sha so'zingizni kiriting deb qo'yamiz
mana shu joyda keladigan mana bu bosganimda menga nimasini chiqarib berish kerak, aytish kerak. Shu tanlagan tilingiz bo'yicha so'z kiriting, tarjimasini chiqarish kerak. Xo'p, mana bu joyda qaranglar, Telegram botni qilishda har bitta yurgan messejni iloji bo'lsa qanaqadir state'larga saqlab ketish kerakda. State deganda, masalan, bilib turibsizki, startni bosdi, уже menga tilla ro'yxatini chiqarib berdi. Mana shu yerda bitta state saqlab olish kerak. Keyin mana bu tilla bosganda menga chiqarish kerak, so'zni kirding deb. Mana shu joyda ikkinchi o'sha state'ni update qilib saqlab qo'yish. Men xullas qaysi joyda ekanligini men o'zim bilishim kerak. Oddiygina mana shu joyda string degan, state degan bitta o'zgaruvchi ochdim. Mana bu hop execute bo'lgandan keyin menga mana shu state'ni masalan nima desam, hop ring degan olib va mana shu joyda manda state equals mana bu masalan Telegram bot bir kishi uchun ishlamaydi, u ko'p kishi uchun xizmat qiladi. Man kirdim deb startni bosdim, to'g'ri? Startni bosganda manda o'sha hamma tarzda ro'yxatini chiqarib turibdi, tillar ro'yxatini. Shunda man bironta tilni tanlayman i axat kiraman, turib boshqa tilni tanlayman. Bunda axat uchun alohida ishlash kerak, man uchun alohida ishlash kerak. Uni через baza orqali axatni o'zini yuzini alohida field bitta qator qilib olishim kerak, uni bilish uchun man o'zimnikini alohida bitta bazaga saqlab olishim kerak i turgan joyini state'ini saqlab olishim kerak. Xo'p, endi mana shu joyda man qaranglar show tillarni ro'yxatini chiqardim va man shu joyda manga message chiqarish kerak. So'zni kiriting degan enter word va mana shu joyga man updateni beraman. Va bu manda xato beradi. Umid ko'ryapsizmi? Mana bu joyda enter word degan metod yarata oldim, so'z kiritaman va o'sha so'zni nima deydi, so'z kiriting degan messej chiqarib berishini tanlayman. Tushunyapsizmi? Hozir man bitta tilni tanlayman, inglizcha ruscha tanlayman, mana shu joyda tarjima qilinayotgan so'zni kiriting deydi. Ha, mana bu joyda enter word deb oldim. Hop, mana bu joyda joyda manda qizil chizyapti, o'sha metodni overwrite qilish kerakligini so'rayman. Tushundingizmi? Hop, mana shu joyda man endi bitta message hozir qo'ya olaman. Hop, o'sha update'ni yana chat aydisi man markdown ani yulduzcha qo'yib qo'ysanglar bot bo'lib chiqadi. Mana bu joyda endi send messejni beraman, bo'ldi.
oldingina menga so'zni kirding degan xabarni yubordi. Tashakkur ko'ramiz shu joygacha. Men bu so'zni kirding dedi-yu, men buni o'zicha turadi. Shuni yopib olishni ham o'zi bor. Hozir ko'ramiz. Mana startni bitta clear poly. Bostirma. Mana. Shu joyda bo'lsa deganmiz. Execute qilmadik ku. Ya, mana bu joyda. Mana shu joyda servis nuqta endi mana enter bor va update ham berib olaman. Bu menga message hosil qilib beradi. Execute va send message. Söz kırtırken cevabımızdan geldik, doğru mu? Evet, bize de ben şu cöyde state'ye bize yine word verip bir de ben şu cöyde. Text echoes ya, yine state bir şey. Şe söz tercümesini kırtamam. Şe ben bu cöyde hello da o zaman bu state de türkülü çünkü hello'nı kırtacağımda bu state orkali ipeyge mürojet kılıyak oldu. Ben ya şu sözünü tercümelerini çıkarmaya çıkıyorum. Bu olaydı. Hop. Show translate word va update oddigina mana bu narsani bu qayta-qayta yozish o'zi noto'g'ri buni alohida nimaga olishingiz kerak o'zingiz uchun. Alohida bir obyekt klass holat bilan endi mana shunaqa qo'ysangiz o'zingiz uchun foydali bo'ladi. Mana shu joyda bizada mana set tekstni olib tashlab turaman chunki set tekstda bizada javob qaytarish kerak mana shu joyda. Get line service ga boraman. Hop, mana shu joyda bizga nima qaytaradi? Obyekt qaytaradi, to'g'rimi? Quloq qilmadinglar. Va
mana shu joyda o'zgarardi. Nima o'zgarardi shu yerda? Shu isiladan lokapmidi? Ha, mana. Joyda mana buni ham alohida nima qolishinglar kerak sizlar. Bitta metod qo'yib turib chaqira olishinglar kerak. Qaranglar, birinchi navbatda mana bu yerda string qilib endi translate URL va joyini olaman. Chunki mana bu oxiridagi o'zgaryapti-da. Get length bo'ladi, bu lookup'ga murojaat bo'ladi. Mana shu joyda key turaman hozircha. Bizda
nima muammoda? Til olishimiz kerak bizga. Tanlagan tilni alohida olishimiz kerakda i mana bu biz yozgan tekstni o'sha API ni nimasiga davomiga qo'shib olishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun qaranglar mana bunaqa yo'l tutsak bo'ladi. Resultga endi men birinchi tarjima qilinadigan tilim va tekstni bo'laman. Result yutadigan bo'lsam, va bu menga bitta obyektga tanlanadi. Result degan va shu yerda send message'ni set tekstiga qaytgan rezultni get if plus bitta so'zini chiqarib ko'ramiz. Get tekstida nimadir bormi? Time borga yo'q, bizga to'g'ri kelmaydi. Get header nuqta bo'linsini get tekstini chiqarib ko'ramiz. Mana время va mana shu yerda endi send messejni beraman. Resultda nima ish bajariladi bizada? Hop, mana bu yerda
sen adaşmışsın. Translate URL parayla yukarıdaki Translate URL'ye birinci koşuşumuz gereği bize key koşullu Bana keyini koştuk ve devamını koşarsınız gereği var. İngiliz Türkçe'nin tavuşumuz gireyim mi? Hani? Sözünü kırdın mı? Battanını zor taşıdı. Tayin mıdır? Eğer başka söz kırpçası çıkarmıyor? Bence tek çıksa gireyim. Mesela, bu özbek sözü kırsız çıkarmıyor musunuz? Evet. Hata yaparım. Bu başka nasıl yazık oluyor? Bu başka nasıl yazık Ben bu cöyde bizi top 10 miydi? Geç koyarsa var yine. Böyle, ben şu cöyde track geç koyuyor iş girem ben şu cöyde. Ben bunu arkadaşı ortayla Hatta neyin gibi gitti track geçti. Baştan söyledim, ikinci söyledim. Ki... Telegram'da hata okuduğuma olsa hem de Telegram'ı çıkan mıydı? Yok. Peki bu hazır devam etiş Hatta berse ya bunda görmedi. Ala kaçır. Kutu ne var ya cevap gibi, afet gibi, tokulu. Kaç kesin sapat gibi.
Laptop YouTube planı. Laptop. Siz ne kartayım? Plus başlıkta bot diye bugün biz gerek aşıklar vardı. Başlıkta kılış gerek idi. Bitta tilda plus til nima deydi tekstni beraveramiz qaytarib qo'yadi. Tekstni beraveramiz qaytarib qo'yadi. Agar ochiq so'zda masalan hello deb tele bilan yozsam chiqarmaydi. Chunki mana Yandex o'zini bazasidan biradi bu narsa. Hello world deb. Hozir bizga, ha? Hello world. Siz video qo'ying. Sanjaraga keyin hozir har safar start qilganingizda yangi ID beraman sizga. Qanaqa ID? Bir so'z yozsangiz, chat ID bor edi. Sizningizni bilish uchun ID kiritdim. Yo'q. Shu telefonni yo'q bitta beraman. Yangi beraman. Bitta account shu telefon. Chunki ana men faqat bir botni botlatib ketib qolib, qaytadan kirsangiz, anaqa qilib qo'yasiz. Bular riski olgan ma'lumotlarni bilan chiqarib beradi. Qo'shib kiritdim. U yerda bazadan olib kiradi. Bazadan olib keladi. O'sha joriy turgan chat ID'sini yana qaytadan set qilib qo'yadi. Uni o'z to'g'ri qo'yamiz. Bunda hozir ana qayerni endi hozir ishlar. Bunda yerni yermaydi. Bunda yerni o'zib qo'yamiz. Hozir masalan, mana shu botdan boshqa kishi foydalansa, bot o'zi nima qiladi? Foydalanadi. Ha. Chunki mana bu joyda biz state'ni biz yuqoridan nima qilib qo'ydik-ku, mana state'ni tilni nima qilib qo'ydik-ku biz? Yuqorida o'zgaruvchi, gradient o'zgarib chiqib qo'ydik. Bu yerda qilish xato edi. Hozir masalan, Asadbek kirsa ham, state qaytadan bo'sh ko'radi. Keyin qanaqadir joyga kelganda, mana lane tanlagan bo'lsam, Asadbekda lane bo'sh bo'lib qoladi. Shunaqa nima bo'ladi. Chunki alohida bot qilish, nima deydi, baza qilib olish kerak mumkin. Yo'qsa, faylga har safar state'ni saqlab, nima qilish kerak? Olish, o'qib olish kerak edi. Qaysi state'da turibdi? Shu user state turganini bila olish kerak edi. Shu mana shuni hozir mancha Asadbek kirgan bo'lsa manda chiqarmaydi. Bunda yana variant berilgan qilsa bo'lmaydi. Bunda variant berilgan qilsa bo'lmaydi. Qanaqa variant? Bolat ko'rsatgan edi, sotchi. Ha, qo'shiqlar degan so'z chiqardi. Mabellar kelsin. Xullas, shunaqa edi bugungi mavzuyimiz. Xullas, shunaqa mavzu. Ha, ko'p so'zlar chiqardi. Chiqardi, xullas. Endi Yandex bilan kelish kerak. Chunki Yandex bitta so'z jo'natasiz-ku. Sanjaraga. O'sha API'ni o'ziga mana bu dokumentatsiyani olib chiqib, bitta so'zi bo'ladi, qayta qaytaradi. Sanjaraga anda Google Translate siz matn berilgan tarjima qiladi deb. U qanaqa qilib boshlaysiz? Grammatikasini sal to'g'ri beradi, u qanaqa ishlaydi? Bu bizda o'yam bazasidan foydalanadi. Alohida alohida so'zlar ovozingiz ham, masalan, katta shunga so'zlar, masalan, alohida tarjima qilsang ham, sinxron bo'lib ketish kerak. Lekin sal to'g'ri berdik, kasal. Men ma'lum bir algoritmlardan foydalanadi. Yozsiz, agar anaqa bo'lish kerak, men bo'lmoq bo'lsa, men bo'laman deb o'qituvchi chiqib ketdi. Anaqa grafikasi yo'q.
qidirishini o'zingiz o'ylab ko'ring. Oddiygina serj yozasiz, sizga eng yaqinlarini chiqarib beradi, to'g'rimi? Qancha milliardlar, yuz trillionlab ma'lumot ajralib, bunchalik chiqarib berish. Javada patterna bo'ladi. Patterni yana qolib degani. Ma'lum bir strukturaga, arxitekturaga solingan bizda shablon sifatida foydalansak bo'lar masalan. Oddiygina sizlarga misol keltiraman. Qayerda masalan, singleton deydi. Singleton kelishdi oldi. Dizayn pattern. Xo'p. Masalan, qanday ishlatish kerak? Qo'yaman. Yaxshi narsa. Qaranglar, mana bu joyda bitta single object yaratilgan, to'g'rimi? Xo'p, mana bu joyda private static single nima deydi? Ya'ni obyekt yaratilgan faqat static. Mana bu joyda bo'sh shu obyektga bo'sh konstruktor qoldirib ketyapti. Get set get ko'rasizlar, mana bu joyda static metod qilib ochib ketilgan, mana bu qaytaradigan tipi single object. Va bu yerda oddiygina metod. Bu nima qilib beramiz aka? Esingizda bor, mes nuqtasiyla o'zini nimasini chiqarib beramiz, tayyor metodlarni. Bizada hozir mana shu joyda qaranglar, hozir mana shu narsani sizlarga example sifatida ko'rsatib beray. Shu narsa turibdi-yu, mana yaratildi, to'g'ri? Mana shu joyda menga bo'lsa bo'ladi. Single object nuqta qilsam yuz bo'lmaga bitta obyekt olib beraman. Aytmoqchiman, har safar masalan single object qilib
30 ile şart emez. Ama bu singleton pattern'ını söyleyelim, ama design pattern'ını söyleyelim. Ama fakat yine bunu kanaka strukturalı işlerinin uygun çıkıyla gerek. Keyin ben şu cöyde fakat yine single object nokta get instance şey özünü metodunu çağırsayla bu sırada hayır objektini olabilir. Bu kanaka uygulayatı bana kadar edilir. Return instance kaytarak doğru. Instance bakıyla bana. Static sıfatı da sırada bir tabi yaratı verir. Mungkin lebih makin dah sama. Kalau kalau salah hop, ini belum termain dulu ni lawannya. Abi itu all ni apa? Plus mana kan? Single. Jack, kita tu bawa single. Macam, siapa tu? Kau tu siapa sahne? Mamjede. Dizayn patlarını düşünün. Ha, dizayn patlarını. Asosiy vazifesi ne var? Şimdi asosiy vazifesi sizin kod izleyen bunu kalıyor. Mesela hos bize kareli bir son bir hat her dediğini bakıyor. Her tipik ve ben şunlar sana kayıyorum bize korrelasyon sorusun. Her sefer ulaşıyor. Kayıta kayıta mevcut koyun. Bitti. Bir son git instance kılıp durup çıge kıymetlerini de etki durar. Patronun içine koyduğu patronu, dizaynı içine. Tamam, ben bu cöyde kayıla. Bu bence ben şu cöyde, hop. Kadar bir adımın yine kur yaptım bunu. Yani ya bir hesap oldum. Ben bu cöyde kurduyla yani ya bir o bu var. Ben şu cöyde tag et. Kızıl ticaret var. As private access diyor. Ben bu cöyde private ile geldi. Ben şimdi public ise yani abiyekte olsa buradayım. Private ise bu cöyde şu Right kılıp kuşayla new kılıp yarıp mesela de şuradan ise bana git instance kılıp olsayla bulalım. Bu kub cöyle de çıkartıladı. Mesela DevTools'da mesela buna kadar singleton kılıp yaratmadı. Tayyip uzunu ayır ve anahtarçalar bu. Şu anahtarçalarını çakırıp yan kaldı. Yaratsayla bulalım. Pizza bulalım. Hop, keyin yana bizda eng ko'p ishlatiladigan va bu builder pattern bor. Hozir. Shu qanday shart? Tashlaganmi?
asosiy qilinadigan ishi. Juda maynalab tushuntirganda. Bizga kerak joy bor ekan bu yerda. Set qilsam ishlamadi.
Ancak ben set pensör kuyutman ne şey devam edişte yoz ki torunma set user ne akar olan set pensör kuyutman kaderini yaptı bana şu cöyde bizde hazır ben de sel çarmak olup vergenirken şu dersi builder pattern bu. Mana bu set setterlarimizda bor edi. Shu setterlarimizdan obyekt kategoriya qo'yamiz va this username turadi va return qilib shu obyektni o'zini beramiz. Hozir sizga nima qaytaradi? Obyektni. Username o'zini qaytaradi. This class va the class beradi-ku. Shu klassimizga o'zini qaytaradi, tushunasizmi? Bunda set password deyan xuddi shunaqa user obyekt qaytaryapman va this qilib password thing password va o'sha obyektni o'zini qaytaraman. Mana bu joyda shuning uchun mana bu davomda yozib ketamiz. Qaranglar, mana davomiy yozish imkoniyatlar bor-da bunda user.set Uç. Yani daha önce de uğraştı değil mi? Set username, zaten alalım. Bitti katorda bir kitiyle bulalım. Builder kur verildi, çünkü sana bitti yana orada. Altı bir şey, dedin ki sen buraya yaratken, düşünün bir yol tepki kürüm. Evet. Ben numaraya karadım, itor verdiler, ben şu cöyde. Send message'ye karadım. Ben bu cöyde bize send message'de, bana. Kürüşler, nokta set chatdaydik, nokta bunu bana şu sevgiliye duyduğu patlayalım yazdı, kürüşler. Ben şunun için bana çok uygun hatırlıyorum. Bana send message, set chatdaydik. Onun için başta rekorun üstüne koymuş yere yapamak için. Evet. Ben bu. Benim arkadaşım, klasım dedim. User qaytar beradi va o'sha obyektni o'zini. Ha, tester voice ham user. Ha, person yo'q bilan user ham user. Hozir ham ishlamadi. Ha, person yo'q, u tele, hozir user qilib, person qilib, mana person obyekt qaytaradigan bo'lib, this return this kuşeler şu an ismini de kayıt ayırdı. Plus, mandir de güde kop validir. Dizayn patternlar berilgan, buni bitta-bitta ko'rib chiqish kerak. Yana bittasi bor, buni in MVC deydi. MVC model view controller deydi. Ma'lum o'qib chiqsanglar, o'sha proyektni o'tsam Android da Google'a kubrak tanışalımız. Taksımla oluş. Yani modeller, anahtar package'de sakla olunadı. Kim view'la bu üç açıdan edilen activity, leader, fragment gibi şöyle anahtar package'de duruş gerek olandı. İyi kim controller, kana kadar business logic yapı olandı. Amanla bacaranı, mesela internetten kana kadar malumutla op girişti. Biz anahtar interface orkalı implement olup çıkartıyoruz. Bitta main o'zida yozib ketadi. Kontrollerda bizda asosiy biznes logan o'sha joyda turadi. Mana bu yerda ko'rib turibsizlar, shu narsaga qisqacha sxema berilgan. Mana student. Hop, obyekt yaratilgan. Student view deyilgan va bu yerda void'da method print student details deyilgan. Studentda va row'da berda shu narsani chiqarib beradi. Ama bu student controller'da bize de alakta
student model va student view-ni obyekt sifatida chaqirib beradi boshqa. Xullas, bir so'z bilan aytganda, bitta modellarimiz bor, obyekt klassimiz bor. Shular orqali view-larga murojaat qilgan holda kontrollerda asosiy ishimizni bajaramiz-da, keyin natijasini chiqarib beramiz. Mana bu yerda menga shu narsani chiqarib beryapman. Ko'rib chiqsanglar, mana bir ko'rib chiqqan, hozir 4-sinfda chiqib ketgan hammasi. Qiziqib, buni o'rganib chiqsanglar, o'zingiz uchun ham masalan projektni sozlab qilish jarayonida ko'p foydasi tegadi. Asosiy ishlarimizda. Keyin bunga qo'shimcha ravishda hali Android o'zida o'tamiz. MVP bor. Model View Presenter deydi. MVVM bor, model view, view model deydi. Shular bo'yicha ham keyin ko'rsam, bular ko'proq Android qismida kerak bo'ladi bizga. Xo'p. Keyingi darsda masalaga hozir qaraylar. Yo'q. Qayna olishingiz kerak edi. Toolbox'dan mesela böyle bir şey kalk. Toolbox'dan mesela böyle bir şey kalk. Yeee. Okey, Toolbox'dan mesela böyle bir şey kalk. Agar internet ila yaxshi bo'lsa, STK'ni o'sha download qilsa ham bo'ladi, i download qiladigan joyda cancel qilib, admin qilib, STK'ni yo'lini ko'rsatib, bir update o'sha yo'liga ko'rsatib olsanglar, to'g'richa xuddi mana JDK'ni nima qildik-ku, ko'rsatib oldik-ku boshida eshiklarda, xuddi shunday qilib ko'rsatib olib, STK'ni ham JDK'da bizada linklarimiz kutubxonalar bo'ldi, STK'da xuddi shunaqa narsa. Dedi ki, işte ki, o'zgaradi, bir so'z bilan aytganda. Hozir mana buni linkini tashlab yuboraman sizlarga. Keyin mana shu joyda bitta sizlardan bitta bola ketma-ketligini ham o'rgatgan. Mediumda bo'ldi adashmasam. Ha, mana. Degan bitta bola shuni nima qilgan qadam qadam bo'layotgan o'rnatish jarayonini o'zbekchada ko'rsatdi. STK'ni mana bu pastroqda tushsanglar narsani ko'rsatgan. Mana bu joyda qaranglar. Windows uchun qanaqa kerak. 4 GB va recommended 8 GB. Ko'rasizlar? Sizlar bayon qilib ko'rib chiqing. Ha, mana bu yerda STK bor. STK to'g'ri Windows degan. Agar iloji bo'lsa, bir tanaga download qilsanglar yaxshi. Bir tanaga qanaqa bo'lmoq suratda, unat olasiz. Qancha megabayt ketsin bilmayman lekin, chunki mana buni o'zi 1 GB-ga yaqinlashib qolgan. 718 ekan. 1 GB-ga yaqin ketadi. Bu nima edi? Ha,
agar Android'ni eskisi versiyasini ustunlikka qo'yadigan bo'lsalar, update qilish kerak deb so'raydi. Update qilsanglar qanchadir yangiligi bo'lib qoladi. Esli shu joyni o'zidan. O'zi bu 3-5 bir chiqqan ekib bo'lmaydi yo'qmi? Yo'q. Ularga mana update beradi. 3 kun va 4 kun bo'ldi. Bir 2 hafta 3 hafta orada bir yangi versiyasini chiqaradi. Qanaqadir o'zi o'sha yangi versiyani ustunlikka qo'yganlaringdan keyin o'sha nima o'zgarish bo'lgan, bu tomonda o'ynab aytadi. Shu joylarda o'zgarish bo'ldi, qo'shimchalar qo'shildi. Keyingi darsgacha keyingi darsgacha ular bo'lsa virtual nafasmi ammo aytganday emulyator bor emulyatorni agar ko'rsagi kompyuterlarni xarakteristikasi yaxshi bo'lsa yaxshi ishlaydi emulyator agar sal pastroq bo'ladigan bo'lsa xotirqayman maslahat beraman agar shunaqa bo'lsa USB kabel orqali telefonga ko'ring balki ham 8da o'zi mana bu lekin qotadi versiyalarda Lollipop, Marshmallow deydi, PA, şey, Q, oxirgisi. Endi bunda bu yoqqa 10, 11, 12 nomerga ko'chib ketadi Android versiyalar. Endi agar bildi internetiga to'g'ri ishonch maslahat beraman. To'g'ri? Ha? Endi PA internetiga deydi. Agar shu yerda kelib skajet qilib o'rnataman desanglar, ko'pchilik foydalanadi, bu yerda tezlik shunga pasayadi. Agar o'rnatilgan bo'lsa, update ko'rsangiz bo'ladi, u arziydi. O'rnatilmagan bo'lsa, yangi versiyasini joyidan deb beraman. Xo'p, sizlarga bitta, ikkita mavzu qolganda, generic class'dan o'tib berish kerak edi. Va keyin threadlar bo'yicha oqimlar bo'yicha o'tishim kerak edi. Thread ikkalasini ham shu Android qaysi qismida o'tib beraman. Threadlarni o'zimiz nimada tanishib ketamiz. Ko'p kerak bo'ladi. Servislar bo'yicha ishlashda. Shu bo'yicha o'sha joyni o'zida tushuntirib ketaman sizlarga. Generic class ham unaqa katta ovoz emas. Bir 20 minutni o'zida yarim soat vaqtni o'zida sizlarga tushuntirib ketsam bo'ladi. Hop, keyingi darsgacha iloji bo'lsa mana shu narsani o'rnatib kelinglar. To'g'risi sal muammoli joy bor, adresni o'rnatishdi. Muvaffaqiyatli ravishda o'rnatasizlar degan umiddaman. Iloji bo'lsa qaranglar, hozir masalan biza javob tugatdik-ku, tugatdik. Mustaqil ravishda qayta-qayta o'z ustingizda ishlaydi javob. Javob masalaga bitta link tashladim, kitoblarni o'qib turgan, hozir esimda yo'q. Ha, o'sha nimetli kitob. Ha? Gruppa bilan o'sha narsani kelish oldik, ana Android Gmail'ning gruppa bor. Anu, ko'rinib o'tib
Gracias.